Ulug'bek bitta Nyu York aylantirib kelar ekanman. Qara, birinchi to'g'ri gapirishni o'rgan. Ulug'bekga birinchi Nyu Yorkka aylantirib kelgan bo'lmaydi. Ulug'bekni Nyu Yorkka olib borib aylantirib kelsam qanday bo'lar ekan? Mazmunli, mazmunsizmi deyiladi. Ha, bo'lmaysa, o'rtog'im, birinchi marta hayajon bor. Ozgina hayajon bor. To'g'ri, to'g'ri. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Aytib qo'y, otang, otang olib ketayotganini aytib qo'y. Otang, ota videosida. Ha, Husan aka, o'zim qarab turaman. Hadi, adamga mashina topshirib ketganman. Mayli, mani ertadan Husan aka chaqirsa ham bo'ladi. Voy, xuddi bir yoningdan to'la olib ketayotgandek. O'rtoq, unaqa qilma endi. Bitta narsa, istora faqat samalab qoldi. Bor, ket, shuncha olma, foydalanma bu yuzdan. Tushunarli. Hamma kamera olib kelaverma, deyadi bu. Jigar, jigar. Aka, tegadi. 3-4 kundan keyin ko'rishamiz. Ochking yechingmi nima? 3-4 kundan keyin. 3-4 kundan keyin Abdurahim yetib boradi, xudo xohlasa. Pasport ozgina kech qoldi, o'shaning uchun bizlar bilan ucha olmayapti. Aka, Rahimmi? Abdurahim.